Voy, mana buni yotishini qara. Uka, uyg'on, bugun sani to'ying. Yuragim nega urdingizlar ertalabdan? Ona, buningiz uylanishda 30 yoshgacha sudrab yurdi, endi qiziqishi ham qolmagan. Aka, yuzingizni chiroyli qilmaysizmi? Bugun kuyovsiz-ku. Yuzingga nima qilgansan? Maska bu. E, qara, kuyov jo'ra keldi o'rtalaring. Hali tayyor emas-ku bu. Salla kuyov jo'rasan, shunaqa keling mani to'yimga. 30 ga chiqib uylanib, bizada kostyum shim so'rayapsan. Ketamiz bo'lmasam, e. E, hay to'xtab bo'ladi. Borib o'tiraman sartaroshga. Qir. Borish kerak sartaroshga, kuyovsan, причёска qiladi. E, o'rgildim. Apa to'g'ri aytyaptilar lekin. Yo'g'i? Aka, o'zi kuyovlik причёска nechi pul? Shu 100 dollarda. 100 dollar? Ana bo'ldi. Manga 100 dollar deydi bu. Suvni qo'y. E, bizaga moshin gaplashganmisan? Sizlarga mashina nimaga kerak? Voy, nima degani? Hasan kishi ketayotganda yoningda qizi ketmaydi mashinada, voy. E, men o'zimga mashina gaplashganim yo'q-ku, oli. Ibi. Ha, shuni aytsa uyda yuvib kelmaymanmi mashinani? E aka, to'xtang, kiyinmay turing. Nimaga? A men sizni kiyinishlarni съёмка qilishim kerak, tursinglar. Atirlab pis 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 pis. Faqat chiroyli qilib. O chiqib o'tib ko'chaga, men chiqaman hozir. Remont yaxshi qilibsizlar lekin. E, men tufli kiyishim kerak-ku. E, tufling yo'qmi? E, jo'rajon. Ну, sal qilsa ekan bo'ladi. Ishqilib oyog'ing terlamaydimi? E, sizlar rasm tushgancha kelin dugonlar pirojniy o'tirsa bo'lar ekan. Ha, yesa yesin. Faqat 1 million ekan. 1 million? Bo'l, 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 chiq. Kurtkam qolib ketdi ichkarida. Men olib chiqib beraman o'zim hozir. Aka, mana barmog'ingizni chiqarib turing cho'ntagingizdan. Buni mana. Yo'q, mana bunaqa qiling. E, shunday tushir, bo'l, shu turaman mana shunday. Yo, mana pishak menga nima uchun berib qo'yding uka? Aka, ishoning, удар. Jimitqani. Kim o'ylab topgan shu fotosessiyani? Shu telefondan chiq chiq tushir, tamom. O, yangi telefonlar to'yga подарка mi? Yo'q, e, kecha ishonch do'koniga borgandim. Telefonlar arzon bo'lib ketibdi. Mana shu iPhone 16 Pro'ni 1 million 590 mingdan olib oyiga. Men ham Samsung Galaxy S25 Ultra oldim, oyiga 1 million 411 mingdan tushdi. Ishonch do'konida shunaqa arzonmi? E, men ham Samsung Galaxy A17 oldim, oyiga 223 mingdan ekan. Rasming tushir. E, men Honor X7D olishim kerak. U ham bor ishonchga 440 mingdan oyiga. Kelin, siz qo'lingizni qo'yib turasiz, aka, siz mana bundan bering. E, yig'ishtir böyle devona. Oldinga tush, tamom, men qornim och qolib ketdi. Tushmayman rasmni, tugaydi mana.